oltita etap prodaja bor mana shu etapni ketma ketligi o'ta muhim hisoblanadi ketma ketligiga agar sizlar rioya qilmasanglar har doim prовал mana analiz qilinglar dedimu analiz nimani qilayssizlar mana shu şey etaplarni analiz qilasizlar qayerda упущения şey bo'ldi birinchi etapdami ikkinchi etapdami uchinchi etapdami to'rtinchidami beshtami oltidami ko'pchilik olib keladi olib keladi olib keladi oxirida nima qiladi sdelkani yopa olmaydi oddiy hozir to'laysizmi yoki plastikmi peymemi pesa предоплата yo bo'lib bo'lib to'lashmi deb aytishni olmaydi qo'rqadi hozir отказ qilsachi yo'q deb qolsachi deydi yo bo'lmaydimi hammasini olib kelasizlar chiroyli olib kelasizlar mana shu yerga kelgandayi провал bo'ladi demak hamma pravallar shu yerda bo'lsa nimani ustida ishlash kerak faqat shuni ustida ishlaysiz keyingi safar chiroyli olib kelyapsiz oxirida to'lovga kelganda уже qaltir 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 yo'q desachi to'lamayman desachi qaltir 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 chunki люboy odam emotsiya bilan sotib oladi oldin lekin logika bilan to'lov qiladi puli bo'lishi mumkin bo'lmasligi mumkin ertaga olishi mumkin bir oydan keyin plan qilgan bo'lishi mumkin сразу aytgandan сразу sotib olmaydi hech qanaqa mana shu yerda nima bizada bor психолоgический baryer bor shunday aytdim chiroyli aytdimda u olsinda hozir olsinda hozir to'lab olsinda yo'q unaqasi bo'lmaydi mijoz o'zinglar qanaqa любой do'konga borib kiyim ko'rib razi olib ketasizlarmi yoki texnik omagan borib сразу olib ketasizlarmi yo'qku проста aylanib narxini o'rganib chiqishinglar mumkin pросто sifatlarni solishtirishga chiqqan просто aylangani chiqqan bo'lishinglar mumkin to'g'rimi lekin sizlarni vazifanglar nima bo'ladi qachondir ehtiyoj tug'ilsa albatta manga kelsin degan narsani qilib qo'ygan bo'lishla sotib qo'yishiglar kerak o'sha yerda shu narsani ya'ni keyingi safar shu narsaga ehtiyoj paydo bo'lganda boshqa konkurentlarga nima ketib qolmasin hozir to'lov hozir puli yo'qdir bir oydan keyin oylik tushadi bir oydan keyin qarzi keladi keyin to'lashi mumkindir shu narsani aniqlab vaqtini belgilab qo'ying bir oydan keyin keyin yana telefon qiling keyin misol uchun ya'ni не надо сдаваться degan xuddi shu bo'ladi pul kelishini bildingiz fiksatsiya qilib qo'ydingiz aniq bir oydan keyin nima bo'ladi alyo aka pullariniz kelib tushdimi o'shanda pulim kelshsa to'layman degundingiz o'shandan gap boshlaysiz bo'ldi ha bo'ldi pullarim keldi xudo xohlasa to'lov qilaman deyishi mumkinmi endi shu narsani qilmasangiz u ham esidan chiqib ketadimi yo'qmi mijoz должен emas hamma narsani eslab yurish lekin sotuvchi должен hamma narsani eslab yurish har bir mijozni qayg'urishi har bir mijoz haqida o'ylashi kimni vazifasi bu sotuvchini vazifasi mijoz должен emas sizni eslab qolishga sizni mahsulotingizni olishga sizga gaplashishga sizga telefon qilishga u должен emas siz unga chiqishingiz kerak